بسم الله الرحمن الرحيم. تمرين عام لمنصوبات الأسماء. منصوب اسملار اچون عمومي مشق. كم نوعا من منصوبات الأسماء في العبارة الآتية؟ كلايوتكان بارالاردا منصوب اسملارنين navlari nechta, qancha? La shay'a a'azzu 'indal 'aqili min watanihi. Oqil kishining nazdida vatanidan azizroq narsa yo'q. Allazi tarabba saghiran fawqa ardihi va tahta samaihi. Yoshligida yerini ustida tarbiya qilgan, osmonini ostida tarbiya qilgan. Wantafa'a zamanan binabatihi va hayawanihi. Oqil kishi vatanining o'simliklaridan va hayvonlaridan bir muddat foydalangan. Va asha fihi anisan bayna ahlihi va ma'a ashiratihi. U yerda ahli oilasi va qarindoshlari bilan birga yashadi. Lam ya'laf illa ma'ahidahu va lam yarid illa mawaridahu. Uning yerlarida ko'nikdi va uning suvlariga o'rgandi. Nazara qabla kulli shay'in shaklahu. Har bir narsadan oldin o'ziga o'xshagan kishini ko'rdi. Fasodafa hubbuhu qalban xoliyan fatamakkana. Uning muhabbati xoli qalbga yo'liqdi va o'rnashdi. ولا يعيش الانسان عيشا رغدا. انسان طلق فراوانلكتا يشي الميدا. ولا يسعد سعاده تامه. طلق بخت سعادتك ارشا الميدا. الا اذا اصبح اهل بلاده عارفين لحقوقهم وواجباتهم. اما agar yurt ahllari o'z haqlarini va vazifalarini tanisalargina to'liq baxtu saodatga erishadilar. Va amsal ilmu baynahum arfa'al ashyai qiymatan a'azzaha matluban. Ilm ular orasida qiymat jihatdan narsalarning balandrog'i bo'lsa va talab qilinadigan narsalarning azizrog'i bo'lsa to'liq farovonlikka erishadilar. Ya talib ash-sharafi ahbib vatanaka hubban va sunhu saunan qiyaman biwajibihi va riayatan lihaqqihi. Ey sharafni, ulug'likni talab qiluvchi, vataningni haqiqatdan sev va uni saqla, uning xizmatlariga qoim tur va uning haqqiga رعايه قل. فان حب الوطن من حميد الخصال. زيرا وطن سيومقلك مقتلغان خصلتلردندر.